Namangan Olimpiya zaxiralari kolleji. Bu yerda viloyatimizning ko'plab sportchilari ta'lim tarbiya olishadi va mahoratlarini oshirib borishadi. Bugun biz sizga uychilik Kamronbek Sayfullayev haqida hikoya qilamiz. Kamronbek kelganiga mana 11 yil bo'libdi. 5 yoshida onasi yetilib olib kelgandi. Mana hozir 11 yil davomida Kamronbek o'zini tarbiyasi bilan, hop, o'zini harakatlari bilan o'rtoqlarining orasida ajralib turadi. Hop, shu 11 yil davomida har xil muvaffaqiyatlarga erishdi. Viloyat chempioni bo'ldi, xalqaro turnirlar g'olibi bo'ldi. Hozir buni ko'rgan undan-da kichkina yoshlar buni ko'rib havas qilib, yunonlar kurashi bilan yanada Kupa yaptı bu Allah sonu. Hazırda bana yüzde artık şogutlarım olsa şular içi de Kamron Bey'in uzunu terbiyesi bile, uzunu hareketi bile, kuraştaki bir uzunu taktikası bile acilat duradı. Şunu havasıken bu Allah günler günü kupa yaptı. Geleceği de Kamron Bey'in hudak olası bir yakışı dünya gülenmedi, yakışı kuraşları kuraşını, olimpiyada şimpiyonla bu işini hokulayımız hem hudak olası hareketli yaptı çünkü. Yakışı insan bulup vatanımız bayrağını yukarıya götürdü. Kamron Bey, mana eng yaqin do'stlarimdan biri. Un bilan biz bu sport turiga 5-6 yoshligimizdan kelganmiz. Shu paytgacha biz un bilan yaxshi trenirovka qilyapmiz. Yaxshi kunlarimiz bo'ldi, yomon kunlarimiz bo'ldi. Kamron Bey shu qiyinchiliklarga chidab kelyapti. Xudo xolasa birgalikda chempion bo'lamiz. O'tgan yil davomida ancha narsani o'rgandik. Bizning murabbiylarimiz yaxshi ta'lim berishyapti. Yaxshi tarbiya berishyapti. Kelajakdagi orzularimiz xudo xolasa chempion bo'lish, olimpiada chempionlari, Osiyo chempionlari bo'lish. Mazkur kollejga kelganingizda 5 yoshda ekansiz. O'sha paytni eslay olasizmi? Ha, juda ham yaxshi eslayman, chunki odamlarni unutish juda qiyin. Odamlar menga unutilmas xotira bo'lib qolgan. Men o'sha sportchilik davrimning boshlanishi o'sha birinchi 5 yoshimdan boshlangan kollejda. Men shu kollejga birinchi kelganimdan faxrlanaman. O'tgan mana shu davr ichida nimalarni o'rgandingiz? Men nafaqat sportchilik sohasida va murabbiylarimdan ko'p narsa olganimni his qilaman, bilaman va bundan faxrlanaman. Masalan, mashg'ulot jarayonlari sizda qiyinchilik tug'dirgan paytlarda qiynalganingiz, afsuslangan paytlaringiz bo'lganmi? Albatta, bu hamma sportchida bo'lsa kerak. Bu hamma sportchida bo'ladi. Shu tuyg'uni yenggan odam bu yaxshi sportchi bo'lib yetib chiqishadi deb o'ylayman. Sport turlari ko'p, lekin aynan shu sport turini tanlashingizga sabab nima bo'lgan? Men bu sportni tanlashimga mening tog'am Rustam Bo'riyevich shunga qiziqtirib o'zlari
shuni taklif qilib, o'zlari birinchi shunga kelishimga sababchi bo'lganlar. O'tgan davrda qanday musobaqalarda ishtirok etdingiz? Men o'tgan davrdan vodiy chempionatida 2 karra chempion bo'ldim. Viloyat chempionligida, viloyat chempionatida 3 karra chempion bo'ldim. Respublika chempionatlarida 1 marotaba sovrindori bo'ldim. Xalqaro turnirlarda g'olibi o'sha sovrindori bo'lib kelmoqdaman. Eng esda qolgani qaysi biri? Shu vodiy chempionatida shu yelkam ozgina og'rib qolgan, o'sha bilan finalda kurashganman. O'shanda g'alaba qozonganman. Juda qiyinchilik tug'dirgan, lekin shunga qaramay yengib chiqqanman. Sport sizga nima berdi? Sport juda ko'p narsa berdi. Sport yo'liga chidash ko'pchilik chidolmaydi. Sport aynan sizning tanangizda, vujudingizda sport bilan shug'ullangan insonda qanday o'zgarish ro'y berishini his qildingiz? Odam birinchi o'rinda sport bilan shug'ullanganda sog'lom bo'ladi. Bu sportchi nafaqat sog'lom, balki aqlan ham ancha rivojlanadi. Fanlarni o'zlashtirishda qiyinchiliklar tug'ilmayaptimi? Fanlarda yo'q, uncha qiyinchilik tug'dirmayapti. Endi qiyinchilik bo'lsa ham yengib o'tib o'qib turibmiz. Qaysi fanlardan a'lo baholarni o'qiysiz? Shu ingliz tili, rus tili, matematika, tarix shu fanlardan hozirda qiziqib o'qib kelmoqdaman. Hammasi a'lo baholarmi? A'lo baho hisoblanadi. Ingliz tili bo'yicha qo'shimcha mashg'ulotlar ham o'tasiz? Ingliz tili hozircha yo'q. Endi sport mashg'ulotlarda bo'shash hozirdan qiyin bo'lyapti. Endi bo'shasak, Xudo xolasa, menga ham qatnashish niyat bor. Bir kunda qancha vaqtingizni sportga ajratasiz? Bir kunda shu 2 mahal ertalab 8:00 dan 9:30 ga qadar shug'ullanamiz. Keyin abeddan keyin, xo'p, 16:00 dan 18:30 gacha sport mashg'ulotlari bilan band bo'laman. Ustozlaringiz kimlar? Ustozim Yakubbay Vohidjon, Yakubbay Maqsudjon, Rustam Buriyevich, asosiysi Xolboy G'ulomboy, Qahorov Habibullo. Shular. Sportchilardan kimlarga havas qilasiz? Men havas qilganim bu Elmurod Tasmuradov, u Rio de Janeiroda 2016 yil sovrindori bo'ldi olimpiadada. Men shu sportchiga havas qilib, shunga intilib bormoqdaman. Kelajakdagi orzularingiz? Kelajakda shu O'zbekiston Respublikasiga yetuk farzand bo'lib, o'zimni foydam tegadigan farzand bo'lib, yaxshi sportchi bo'lish, O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini ko'klarga ko'tarish. Qaysi kasb egasi bo'lishni tasavvur qilyapsiz? Hozirda aniq bir to'xtamga kelmadim. Endi shuni maslahatlashib endi deganlar. Yoshlikdan orzu qilgan kasbingiz bormi? Ha, bor. Bu o'sha vayennilik, harbiylik. Harbiylikka shu havas qilaman yoshligimdan, Xudo xolasa shu harbiylikka. Harbiy bo'lish istagida ekansiz. Bu kasb sohiblarida, egalarida qanday fazilatlar mujassam bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Harbiylarda birinchi o'rinda bu o'zini vatanini sevmoq, fido qilmoq, shu fidoilik bo'lishi birinchi o'rinda deb hisoblayman. Qalbingizga eng yaqin insonlar? Bu albatta bu ota-onam. Ota-onam bu sportda erishgan natijalarimning hammasiga sababchi bu ota-onam bo'ladi. Menimcha ular bo'lmaganda men bu darajaga yetib kelaman deb o'ylamayman. Tengdoshlaringizga tilaklaringiz? Tengdoshlarim, shu sport bilan shug'ullaning. Sport hech qachon yomon yo'lga olib kirmaydi. Shu band bo'lib, yaxshi shug'ullanib yuringlar, baquvvat bo'lib.